Вопрос. Где вопрос? Birodar, ba'zida ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, hech ham bo'shamaysan. Birodar, ishingni ko'pligi baxt. Ishni ko'pligi muammo emas, ishni yo'qligi muammo. Bekarchilik muammo. To'g'rimi? Yurting tinch, taning sog', mehnatingga pulni berib turishdimi, ishlab maza qilmaysanmi? Ey o'g'il bola, peshanang tellab, yengingni shimarab, bir ketmon chop deysanmi chiqib turib? Ya bekor o'tiraveradi. Birodarlar, Shlakoblo'kdan qilasizmi, mana bunday sinchdan qilasizmi, baribir tashqi fasad uchun nimadir qilish kerak. Bir sizlarga gibkiy kamin taklif qilamiz. Bu 2023-yildan beri trendga tushmaydigan fasad bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. O'tda yonma, suvda cho'kmas bo'ladi. Bemalol loy surkaysizmi, nima surkasangiz ham hech narsa qilmaydi. Kachillar bemalol foydalansalaring bo'ladi. Quyoshga ham, yomg'irga ham hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Garantiyalari 15 yil ekan. Narxlari keladigan bo'lsak, Farg'ona bo'yicha 90 ming so'mdan hamma yo'g'i ichida ekan. Uyda egasidan faqat lesasi kerak bo'ladi. Oziq-ovqatini yotag'ini qilib bersalaring bo'ldi. Uzoqroq joylarga oz-mozini qo'shilar ekan narxlar. Kimga mana shunday sifatli bo'lgan gibkiy kaminlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlar aloqa chiqarasizlar. Chiroyli qilib ustakalarimiz ajoyib narxlarda qilib berar ekan, aloqa chiqarasizlar. Uyingizni tashqi fasadini mana bunday gibkiy kamindan qilsangiz ham, bolalar, yosh bolalar mana bunday qilib loyda surkab qo'ysa, qulog'ini cho'zib surkish shart emas. Bu O'zbekistonda yangilik bo'ladi. Mana pomidorni ham sizlarga surkab ko'rsatamiz. Hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Asosiysi 15 yil garantiya berilar ekan. Mana bolalaringiz loyda surkab qo'ysa, so'kmaysizlar. Mana shunday kelib turib, o'zi yengilgina cho'tkalar yuvib qo'ysa bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, hech narsa qilmaydi. Suvda bemalol kachillab yuvsalang bo'ladi. Quyosh tushsa hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Bu zo'r tomoni, quyosh tushsa ham hech narsa qilmaydi. Mana bunday loy surkasa ham yuvib tashlayverasiz, bemalol kachillab foydalansalang bo'ladi. Farg'ona bo'yicha 90 ming so'mdan hamma narsalari ichida ekan. Sizdan o'sha lesasi, oziq-ovqatini qilib bersalaring bo'ldi ekan. Uzoq joylarga oz-moz narxlar qo'shilar ekan. Kimga qiziq bo'lsa, atigi 90 ming so'mdan ekan. Do'stlar, 15 yil garantiyalari bor ekan. Bemalol o'tda yonmas, suvda cho'kmas bo'ladi. Uyingizga kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Tamom.